Bu Ukrayna poytaxtı Kiyev markazida o'rnatilgan qozoq yurtasi. Yurtta Rossiya bosqiniga uchragan, qishda elektr taqchilligi, sovuqdan aziyat chekkan Ukrayna xalqiga yordam sifatida o'tgan yil o'rnatilgan. Energetik siyosat nafaqat Ukrayna urushida, balki dunyodagi geosiyosiy jarayonlarda ham hal qiluvchi ahamiyat kasb etmoqda. Bu hafta Qozog'istonda energetik siyosat borasida jiddiy o'zgarishlar qilindi. Yakshanba kuni mamlakatda o'tgan referendumda aksariyat qozog'istonliklar atom stansiyasi qurishni yoqlab ovoz berishdi. Qozog'iston Markaziy saylov komissiyasi referendumda ishtirok etgan aholining 70%dan oshig'i atom stansiyasi qurilishini yoqlab ovoz berganligini ma'lum qildi. Qozog'istonda atom stansiyasiga qarshi ovozlar ham bor. Faollarga ishonilsa, ular ko'pchilik ham, ammo bu ovozlar hukumat tomonidan atom stansiyasi zaruriyatiga doir yuritilgan tashviqotlar soyasida qolib ketgan. Ekspertlarga ko'ra, bugun atom stansiyasiga doir asosiy tahdid nafaqat atom va texnologik halokatlar ehtimoli, balki geosiyosiy vaziyatga ham taqalmoqda. Buni eng yirik atom stansiyasi Rossiya tomonidan ishg'ol qilingan Ukraina atom stansiyalari misolida ham ko'rish mumkin. Ayni paytda Yevropadagi eng yirik atom stansiyasi maqomida bo'lgan Zaporojye atom stansiyasi Rossiya tasarrufida. Ukraina tomoni Rossiya bu stansiyadan yadro tahdidini kuchaytirishda foydalanayotganligini ta'kidlab keladi. Agar Ukrainadagi atom stansiyalarining deyarli hammasi Rossiya tomonidan qurilgani, yaqingacha ularning texnik xizmati, ta'minoti Rossiya tomonidan amalga oshirib kelingani, bu aloqalarni uzish Rosatom o'rniga yangi hamkorlar topish Ukraina uchun oson bo'lmagan inobatga olinsa, atom stansiyasini qurayotgan mamlakat turli xavf-xatarlar, jumladan siyosiy vaziyatni ham e'tibordan soqit qilmaslikka majburligi ko'rinadi. O'zbekiston kichik atom stansiyalari qurishda Rossiya bilan hamkorlikka bordi. Bu masala Qozog'istonda kabi referendum darajasiga olib chiqilgani ham yo'q. To'qayev bu masalani referendumga olib chiqishni lozim ko'rdi. Ammo qurilishi ahvoli tomonidan yoqlangan atom stansiyasini kim bunyod qilishi hozircha noma'lum. Qozoq faollari o'rtasidagi bu boradagi munozaralarga qaralsa, Qozog'istonda atom stansiyasini kim qurishi allaqachon To'qayev va Putin o'rtasidagi muzokaralarda hal qilingan. Rosatom asosiy da'vogar hisoblanadi. Agar shunday bo'lsa, bu Rossiyaning Markaziy Osiyo energetikasidagi o'rnini yana bir bosqichga ko'taruvchi, Rosatom uchun Markaziy Osiyo eshiklarini ochuvchi yirik loyiha ishtirok bo'ladi. Ukraina urushi atom stansiyasi uchun asosiy xatarlardan biri siyosiy vaziyat ekanligini ko'rsatdi. Siyosiy xatarlar texnogon falokatlardan farqli, ehtiyot choralari muzokaralarini chetlamaydi. Kiyevda tiklangan an'anaviy elektr ta'minoti ishdan chiqqanda, aholi uchun muqobil issiqlik manbayiga aylangan mana bu yurtalarni ham siyosiy ziddiyat chetlab o'tmagan. Kiyevda bu yurtalar tiklanishi ortidan Rossiya Qozog'istonning Ukrainaga ko'rsatgan hamdardligidan norozilik izhor qilgan. Ostona Moskva e'tirozlariga hukumatning bu tashabbusga aloqasi yo'qligi, yurtta qozoq faollari tomonidan tiklanganligini aytish bilan javob bergan edi. Amerika ovozi uchun Kiyevdan Malik Mansur.